Assalomu alaykum, Andijon YouTube kanaliga xush kelibsizlar, do'stlar. Ko'rishinglar mumkin, oq shohona молочный спальня turamiz. Ko'rishinglar mumkin, matraslar ikki ортопедический, ikki taraflama matras, 210ga 170lik. Тумбочка larni ko'rishinglar, ikkita tortmasi bor va светильник lari bor. Мощный material qilingan, po'ka emas, мощный materialli qilingan. Xo'p, спальня larimiz. Xo'p, shifonlar razmerlar 260ga, bo'yi 210lik va ichki holatlari. Tepada полка lar bor, вешалка lar bor, oshim mahsulotlari vakuumli qilingan va o'rtalarida uchtadan полка qilingan va bu tarafi tepada вешалка miz bor va полка ikkita вешалка li qilingan, мужской tarafi bu. Materiali MDFlik, крашеный variant, avtomobil lak, avtomobil краска sepilgan. Xo'p, komplegimizda tremolari, ikkita тумбочка si, спальня si va shifonerga keladi. Общий to'plami. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, заказ berishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Narxi 11 million so'm. E'tibor uchun rahmat. Do'stlar, bitta like bosib qo'yasizlar.